Bala mozayını koyup etip 2-3 ketim deyizlap, ağzı oppoq köpük bolmayla yana tartib olattı. Ama o taqatsizlangan holda 9 yoshlik singlisiga qarab qo'yatdi. Singlisi tumshuqini uchlab, "Ha" deb opsini sharat qilatdi. "Opa, tuzrik bo'g'ina!" dedi o'g'il bola yalvarib. "Maktabga kechikib qolamiz. Men dijorni edim." dedi aymenibgina. "Atdiganda berib tozaliq." Rahim boboy tezak tezib o'tgan 5 yoshlik qizga, qo'llari tezak po'qi cho'ng'iga va samon yuyib qo'llari qizirib ketgan o'g'il bolaga qarab, japa mushaqqatda cho'ng bo'lgan bolalar diyonatlik, fazilatlik, ota-onaga ko'yimchan, ishqi pishiq, savr qanoatlik bo'lib yetiladigan degan o'yni ko'nglidan o'tkazdi. Mana Oznam hadisining 3 o'g'li, bir qizi opsini kundudagidek yo'qlab turdi. Tarki hurmat bo'lmasin uchun oldida qo'l qo'shtirib, uylik rahmat tanishmaydi. Ular har kelganda pishirilgan kava, ko'kbash, ba'zilari bir har qacha tamoq elib kelib, opsining holini so'rab turdi. Oznam tözügrikni qapoq ochmay, eg'ildan tomchi o'tib qopdi, samolliq loy etib selib etinglar. Qaysi aqlsizning ishi pichonni optopga selib quritmayli o'g'ziga bosgan degandek tikanlik, tikansiz gaplarni oyimayli qilatdi. Ballar xo'sh-xo'sh, xotirjam bo'lgan opa hammani joyida qilib etayli deyishatdi. Balla va navlarning bu hurmat, izzat ikramlari Rahim boboyning bolaligini esiga sep qo'ydi. Umi 7-8 yildan tortibla ishqi pishib ketgan edi. Tong sahar turib o'yinlarni supurib tozalaydi. Mal yig'illardan qig'larni chiqarib saman to'pis chachatdi. Ondan nechiret yo'yilgan cho'ng sebatlardagi samonga kepak chechib halab tayyorlaydi. Kunjur so'qib halabga chashqandan keyin bir changal tuzni aralashtirib belini roslaydi-da, yangi tezaklarni tamg'i choplaydi. Apsi kallalarni seg'ib o'g'icha mozayni tutib beradi. U kallalarni daryo bo'yiga olib qo'yib etgandan keyin bir parcha nonni jiltisiga selib maktabiga yuguraydi. Maktabdan qaytib kelib etizliqlardan qo'ray, o'tchib o'rib kelib eg'il o'g'zillarga bosatdi. Xaman vaqtlarda bir kun kechgacha qadrab tomizda ot minib to'liq yetilaydi. O shundoq amonni zamonga bamay pusurlab yursimi, dadisi "Ho'shara o'g'lim" deyish bu yoqda tursin, hatto bir qitim o'qishing qandaqroq deb so'rabmi qo'ymaydi. Rahim boboy ana shundoq barikimni jovutmay o'z ishini o'zi tepib qilib cho'ng bo'lgan edi. O'lishgun kechki tomoqdan keyin Rahim boboy hadisi bilan bardam mo'ngdashdi. Kichik kelin qozon qo'mochlarni yig'ishtirib, o'choq ustini kalapo'qa aralashtirilgan seg'izlaydi suvab bo'lgandan keyin bolasini quchqiga oldi. U tirisida turgan emchikini chiqarib, bovoqning qizg'uchisiz og'ziga dangladi. Bu ko'rinishdan qandaqdir bir ish yodidan kechgan Rahim boboyning ko'ni yarillari qo'zg'alib qoldi. Kichik o'g'li Rustam 4-5 yoshlargacha emgan edi. Gulbanu emchikining to'pchisiga chach, yonglarni chaplab, "Mana böbö" deb qo'rqitibmi, emchakdan chiqarammagan edi. U taladan yugurib kirgancha "Emiman" deb opsiga esilib oladi. Gulbanu ba'zida chirqirab ko'zlaridan monchoqdek yoshlar to'kilib ketadi. Chunki Rustam pat-patla tishlab oladi. Cho'ng bo'g'icha onaning oq sutini emgan oshi bolaning opsiga odam aqli yetmaydigan jabr jafolarni silishini kim yodiga keltirgan? Rahim boboy qarmog'ini tartib ko'mishdek yoltirab turgan bir sazanka beliqini avaylab qarmoqdan chiqarib, kichik ko'lchakka quyib bergandan keyin oq to'ponga ig'ir nazarda qarab qo'ydi. Ishtiqqa to'g'ri ta'sir qilganmi nima, xiyilli jallanib qolgan edi. U qismoqdek egilib kerilgandan keyin Rahim boboyga "Rahmat qeri yedim" degandek suvandi. "Yashab ket, birodar. Bundaq tetigrak bo'g'ina odamni qo'rqitmay. O'zingni qandoqroq his qilyapsan?" Boboy oq topanning do'mbisini siyladi. "Balla yo'q. Banumi yo'q. Seni ikki ko'zimdanmi yaqin do'st tutgan edim. Amdilikda senmi mendan ayrilib ketsang, adolatlik bo'lmas." Rahim boboy qo'shiqdek kichik oq suzuk ko'zlarini, oppoq o'chki soqolini siylab qo'yib, oq to'ponning oldi putini olqanaga oldi.
Goya sen bu dünyanın vapasızlıklardan birimiz sözlüsen-ço degende qilib eding, dedi buvay o qasnaqda laylab yurgan manınlardan ko'z uzmay. Meningcha, birodar, to'limi farog'ati cho'ng bo'lgan bolla irodasiz, beli bo'sh, yaxshi yomonni farq etmaydigan, yomonlikqa moyil, korg'i kammaslardan bo'p qoladigan kichik o'g'lim Rustamni olayli. Uni opsi bilan ishkimiz go'yo paxta ichida cho'g' saqlagandek asrab, papilab, og'zidan chiqqanda talqib berib cho'nqiga edik. Oxirda uningdan nima vafo keldi? Rustam qilaman deganni qilmay qo'ymaydigan johil bola edi. O oliy maktabga imtihon bergan yili numerining tövəlligiga bakmay, hozirgi zaman xalqarалық buğaltırlıq kasbida o'qiyman deb turib oldi. Bu kasb ishkiri o'lkadagi bir oliy maktabda edi. Bechora Banu o'quvchi qabul qilish xonasidagi arxivga mas'ul bo'lgan Nosir degan boshliq bilan so'zlashdi. U qopqini ochmay, yaqinma keltirmadi. Banu shu oqshomida uning uyiga so'mkisini ko'tarib ketdi. Bir qir govdang deydigan oliy kiyim, chaqnab turgan oltin bilezik, bir bo'lak qizil qog'ozning badliga Nosirning ayoli xotirjam bo'lsila degan bir ig'iz gapni suvg'a qildi. Banu atisi Nosirning ishxonasiga borganda u olqonlarni uvlab, uchuqchiray qarshi elib, bolangizning nomeri nuqtalik oliy maktablarning nomer cheklimasiga yetmaydi. Ammo ichkirdagi o'quvchi qabul qilg'ili kelgan o'qituvchilarni ma'qul keltira olsangiz, menda masala yo'q degan javobni berdi. Biz qizim Roila va uning doktor eri orqali eliqi o'qituvchini uyga chaqirib oldik. Har xil qo'rma, tamoqlar, yel yemish, tatliq turibla mehmonning oldidan eshib-deshib turdi. Yongilam, xurum chapan va boshqa narsalarni ko'rgan bu saxovatchi hech qancha ish emaskan-ku, xotirjam bo'linglar dedi. Bizdek supurgi ziyonkash nada degina. 10 necha ming so'm pul xajlab, xotirjam bo'linglar degandan ikkini setib oldik. Her holda bu ikki xotirjam bo'linglarning xosiyatidan bolamiz o'qishga ketdi. Biroq o'qishlik ta'tilda qaytib kelib, zodila bog'ila o'ynamadi. Jinim balam, dedi Banu yalvarib. Sening arzuyingni deb qanchalik jafo chekkanimiz, shuncha nurg'un pullarni buzib chiqishimiz o'zingga ayon. Qiyrigan chig'imizda boshqalarga kuchuklanish, cho'kuldash, xushamat qilish osonmi? Shundoq balam, yangiltak qilma, dedim menmi nasihat qilib. Opang yüzünü, g'ururini, vicdanını dasib yurib bu yo'lda mangdi. Uning aqidasini yerda qo'yma balam. Men o'qimayman dedim ku. Rustam opasining qo'lini silkib ketdi. Mashada qonun fakultetida o'qiyman. U yiroq yerda tomoqdan, kirqatdan qiynalib bormayman dedim, bormayman. Banu Nosirning uyiga boshqidan odamchilik qilib yana bordi. U sizlar Rustamning arxivini qaytirib kelgandan keyin men bolaning orzusi bo'yicha o'sha oliy maktabga taqsim qilib qo'yay. Lekin oldi bilan qonun fakultetining biz qabul qildik degan xatini elib yo'lga chiqsalar, bo'lmasa rasmiyatlarni bermaydi degan yo'l yo'riqni berdi. Qonun fakultetining mudiri Zilaybi o'g'lining to'y ishiga tayyorlik qilayotgan ras qatilan mezgilda Banu ulgurib bordi. Bondaq öz ayg'idan kelib qolgan omadni po'sh deydigan Zilaybilar teg'i onasidan to'g'ilmaganda. Gulbanuning yig'ilib turib to'ygan dardlarini anglagan mudir yolg'on rostlardan ish chaqirtib bir muncha ilmak gaplarni boshlabdi. Voy appay, sizlarning tangliklari mening tanglikim, mening qiyinchilikim sizlarning qiyinchiliklari. Buningga qo'l qo'shtirib tursam bo'lamdi, lekin mudir yer digidan qarab qo'ydi. To'ydan yamallasang, to'y qilib baq deb, uni hal qilsam, bunisi kam turgan. Birini pishirsam, bir ham,
gangiraplı kaldım. Mana endi kızның altın sünnetleri bilen Qudulağa apırdıgan bir qo'y beshimni ag'ritib turibdi. Ertasi qorong'u tushishi bilan Banu 1000 so'mlik qo'yni yetilgan Rustamni boshlab yetib keldi. 15 gramlik bilezik, bir jup üzük, zanjir halqalarni ko'rgan mudir o'zini qo'yirg'i joy topolmayli qoldi. U yugurib choy damladi. Tatliq turumlarni tizib, eling, beqing, bakmu alvak bo'p ketdi. U tanib qolgan budunidek tinmay sayrmoqda edi. Ondan yalg'iz kishilik safa elevedim, dedi Zilaybi gap borlig'ida. Bugun 2 kun bo'ldi. Bozorlarni tasqib etdim. Lekin 40 santimetrlik tuzukini safa gelimi topolmadim. Men Gulbanu korxonasidan yo'ngda to'qilgandan onni olgan, dedi Gulbanu gapning tegiga yetib. Ammo sal ko'nrab qoldi. Hozir shundaq nusxalari bormikin tang? Rengi qandaq? Atrang. Pa. Mening bu izdiginim naqshu edi. Hozirgi zamon yoshlari yenik ranglarni yoqtirdi ekan. Ati berib ko'rib boqaychi. Mudir va'dasida turdigan ayolkan. U atigandili yetib keldi va Safa gelimlarini ko'rib yoqtirib qoldi. Bir qisal ko'nirib qopti, dedi-da bir haza jimib ketgandan keyin. Appay, sizlarning gelim korxonasida tunishlar baxshaydi. Xafa bo'lmay berib boqqan bo'lsizlar. Men fakultetning tamg'isini bostirib, taklifnoma yozib qo'ygan bo'lsam, dedi. Xo'jaligida Banuning ko'ziga hech nima ko'rinmadi. U shu kunila gelim korxonasiga bordi. Lekin u izdigan nusxa tugab ketgan edi. So'l deyib yenib kelgan Banu kechda mudirning uyiga bordi. Uning quruq qo'l kirib kelib o'tganini ko'rgan mudirning chiroyi yelildek qo'rilib, chek-cheginincha turib qoldi. Va ahvolni uqqandan fakultet shujisining qo'shilmay turganligini po'ritib o'tdi. Ishning qiymig'i yenib o'tganligidan Gulbanu rostilla ansirab qoldi. Qizimning to'yida ashu nusxadan onni eppagan, dedi Banu umidli ko'zlarini tikib. Uningga amdili 1 yil bo'lgan edi. O'tganda uyga borsam, yelili zavoddan chiqqandek petidan tushmay turibdi. Ey, shundaqmi? Bo'lsa, o'g'li Rustamning qo'yda o't qovib bo'lib yenotgan Gulbanu qizining uyidagi 10 dona safa gelimini opirib xotirjam bo'ldi. Lekin taklifnomadan texi xabar yo'q edi. Mudir eli to'y halakchiligini bani ko'rsatsa, eli shuji qo'shilmay turdi degan chodastixonni salatdi. Oxiri bir kun mudir o'zi kelib qiz tarafga opirdiganga 2 kiyimlik sarj kamlab qoldi deb ochiqlaydi. Bo'ladi, dedi Gulbanu darhol o'rnidan turib. Bozorga ikkimiz birga chiqayli. Rang va supitini o'zingiz tanlang. Ay, tapan. Qara bu jahonning sozliqini, dedi Rahim buvay ochiq kulib. Agar hukumat qonun nizomlarni chiqarib cheklab turmasa, bu odamlarni tiriklik yutadigan o'xshaydi. Rahim buvay uyushib qolgan putlarni ovlab daryoning yaqinida qo'lini yo'yib keldi. Tush peshin bo'lib qolgan edi. U so'ngkisidagi yumshoq nondan parchalab ishning oldiga qo'ydi va bir parcha nonning orasiga 2 tal tabletkini qistirib olqinida yegizib etdi. Do'stim, sen bilan ishimizga qiyrilik yetdi. Mening motorimni pat o'zingga ogoh bo'l deb askartib turib o'tirdim. Rahim boy oq qiyinga yo'langandan keyin ishning oldi putlarini quchqiga oldi. Shundoq birodar. Banu qizim ro'yilani boshlab ichkariga mangdi. Ular oliy maktabda 1 oydan o'shiq turib qilishdi. Maktab rahbarligi dastlabda xuddi kelishib olgandeklar bola o'zligidan chekingan. Rasmiyatlarni Shinjonga yo'tkazishga bo'lmaydi deb turib elishdi. Bechora Banu yig'lab, qo'rqib, yelinib, yolvurib, rahbarlarning uylarini patilashga boshladi. Shujini yumshasa, muavin shuji qaytib olgan.
Mudirni ayvishga keltirsa, mo'min mudir orqasiga o'ltirib olgan. O'quvchilar boshqarmasini ma'qul keltirsa, yana birlari gediy olgan. Bani 40 kun bo'lganda Rustemning rasmiyatlarini qo'lga oldi. Biroq 35 ming so'mdan 2 ming so'mlik qolgan edi. Endi qaytayli deganda o'lkadan o'lkaga yo'tkilishda yana bir rasmiydi kam ekan degan fatvo chiqdi. Shuning bilan qolgan 2 ming so'mni patiga ketdi. Emdilikda mehmonxonaga to'lashga bu yoqda tursin, geliga yeydig'ingimi pulning suni qolmadi. Rustemning savuqdoshlari Banu bilan Roylani yotqiga akilib bilib bir necha kun baqdi. Men uchoqlarda sog'siz bo'lib qilib, doktorxonada yetib qolg'achqa telefon berib olamabdi. Bir kun Roylaning ko'ngliga bir ish kelib, xuddi osmondan tilla yoqqandek xush bo'lib ketibdi. Apa, bizning idoraning bu shaharda bir tarmoqi bor deb anglagan. Deb qiz opasining qo'lini tutib. Wang Singzi degan bir muavin boshlig'imi bu yerga yo'tkilib kelgan. Men hozirla shuni izlayman. Kenim balam, shuncha cho'ng bu shahardan nima toparsan? Yomon odamlarga uchrab qolsang, mening tugashkinim shu. Birodar, topan. Momay ko'p riyozat chekibdi deb o'ylayotgansan, dedi Rahim buvay ko'zlariga yashilib. Bu tig'i ishning boshlanishi. Uni dard alam, hordiq, charchash, jiddilashish qardan chiqaribdi. Elaqa Wang Singzi degan odamning bergan 2 ming so'm puli bilan ular qaytib kelishdi. Biroq Zilaybi degan mudir xafa bo'lmanglar. Bu yil qonun fakultetiga Hanzuchi o'quvchilarni qabul qilmaydigan bo'ldi deb gapni o'zi aytdi. Xuddi qayqiridan so'g'uqda qochqulga tushib ketgandek andikib ketgan Banuning bir dilli qon besimi o'rlab, o'rin tutib yetib qoldi. U da'vo qilolmaydi. Nemisqa desang, birinchidan hamma narsani u o'z ixtiyorligi bilan berdi. Ikkinchidan, o'g'lini deb boshqalarni cheritgan degan batnomga kelishni xohlamaydi. Uchinchidan, o'g'lining keyingi taqdir iqboli uni o'ylantirib qo'ydi. Men uningga tasalli berib, ko'nglingni yerim qilma. Eng bo'lmasa, taklifnoma bilan bolamizning rasmiyatlarini qonunlashtirib elib kelaliding emasmi dedim. Shundaqmi deymiz? Yana baribir ayol kishida. Og'zi bilan ko'ziga zo'rlaydi. Demisimi, ziyon degan ochiq. Texmo ko'p ovozliq asarlarni anglamoqchi bo'lsangiz, diqqatingiz davomli ovozliq kitob unidar supasida bo'lsin. Izlash nomeri ovozliq kitob.